Bugungi kunda zamonaviy avtomobil yo'llari tarmog'ini rivojlantirish mamlakatimiz iqtisodiyotining raqobatbardoshligini oshirishda, respublika transport salohiyatini rivojlantirishda va eksport imkoniyatlarini kengaytirishda muhim ahamiyatga ega bo'lgan ustuvor vazifa hisoblanadi. Mamlakatimizda xalqaro standartlarga mos zamonaviy avtomobil yo'llarini qurish, yo'l harakati qulayligi va xavfsizligini oshirishga qaratilgan qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasi yo'l xo'jaligi tizimini chuqur isloh qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni hamda yo'l sohasini boshqarish tizimini yanada takomillashtirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori, shuningdek O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi Transport Vazirligi huzuridagi Avtomobil yo'llari qo'mitasi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi qarori bu borada salmoqli ishlarni tashkil etishda muhim hujjat bo'lmoqda. Amudaryo tumani yo'llardan foydalanish unitar korxonasi sohada joriy qilinayotgan islohotlar ijrosini ta'minlash borasida samarali faoliyat olib bormoqda. Korxona tomonidan tuman hududidagi ichki yo'llarni ta'mirlash bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Joriy yilning birinchi yarmida shartnomaviy qiymati 9 milliard 432 million so'm bo'lgan 41.2 kilometr ichki yo'llarni ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Shundan 29.9 kilometr yo'llarda tuproq ishlari, 22.2 kilometr yo'llarda tosh yotqizish ishlari amalga oshirilgan. Joriy yil yakuniga qadar 8.3 kilometr ichki yo'llarga asfalt yotqizish ishlari rejalashtirilgan. Tumandagi Xitoy va Qipchoq ovullari Chordara mahallasida eng ko'p ichki yo'llarni ta'mirlash ishlari olib borilgan. Shuningdek, tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasi tomonidan joriy yil umum foydalanuvdagi avtomobil yo'llarida qator ta'mirlash ishlari rejalashtirilgan hamda reja amalga oshirilmoqda. Xususan, joriy yil davomida davlat ahamiyatidagi yo'llarni ta'mirlash uchun 150 million so'm, Qipchoq Panton ko'prigini joriy ta'mirlash uchun 350 million so'm, mahalliy ahamiyatdagi avtomobil yo'llarini ta'mirlash uchun esa 922 million so'm mablag'lar ajratilgan. Korxona xodimlarining mashaqqatli mehnati evaziga qator ijobiy natijalar qo'lga kiritilmoqda. Bugungi kunda korxonada jami 138 nafar ishchi xodimlar faoliyat yuritib kelishmoqda. Korxonaga qarashli 3 yo'l bo'limi mavjud bo'lib, 1-yo'l bo'limida 23 nafar, 2-yo'l bo'limida 21 nafar, 3-yo'l bo'limida 25 nafar yo'llarni ta'mirlovchi xodimlar ish yuritishmoqda. Shuningdek, Qipchoq Panton ko'prigi bo'limida 23 nafar, joriy ta'mirlash bo'limida 8 nafar, avtokolonnada 11 nafar, ustaxonada 8 nafar, tosh maydalash va saralash zavodida 2 nafar, boshqaruv apparatida 17 nafar xodimlar faoliyat yuritishadi. Tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasi xodimlarining ish jarayonlarini samarali tashkil qilish maqsadida qator zarur texnikalar jalb qilingan. Xususan, yo'llarni ta'mirlash ishlarini tashkil etishda 2 avtogreyder, 2 yuk ortuvchi mashina, 4 samosval, 3 traktor hamda 2 ishchilarni tashiydigan avtomobil biriktirilgan. Muxtasar aytganda, korxona ish jarayonlarining to'g'ri tashkil etilishi, ishchilarning mashaqqatli mehnatlari natijasida tumanimiz yo'llari tobora ravonlashib, yo'lovchi hamda haydovchilar uchun yangi qulayliklar yaratilmoqda. Tumanimizning ko'rkiga ko'rk qo'shish, shahar va qishloqlarning ko'kalamzorlashtirilishida, obodonligi va ozodaligini ta'minlashga, yangicha qiyofa kasb etishida tuman obodonlashtirish boshqarmasi samarali faoliyat yuritib kelmoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2013 yil 10 yanvarda qabul qilingan respublika aholi punktlarini obodonlashtirish ishlarini tashkil etishni takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida qarori asosida respublika shaharlari va tumanlarni obodonlashtirish masalalari bo'yicha tashkilotlar bo'linmalarining negizida obodonlashtirish boshqarmalari qayta tashkil etilib, Amudaryo tumani obodonlashtirish boshqarmasi mazkur qaror bilan belgilangan asosiy vazifalar ijrosini ta'minlab kelmoqda. Xususan, tuman hududidagi obodonlashtiriladigan va ko'kalamzorlashtiriladigan maydonlarda ekilgan manzarali daraxtlar va gul ko'chatlarini parvarish qilish, boshqarma balansida bo'lgan piyodalar yo'lakchalarining tozaligini ta'minlash, Mang'it shahri hududidagi ichki irrigatsiya tarmoqlarini tozalash, tuman hududidagi tungi ko'cha yoritish chiroqlarining doimiy ishlashini ta'minlash kabi ishlar amalga oshirilmoqda. Shuningdek, boshqarma tomonidan ichki ko'cha yo'llarini davlat dasturlari asosida ta'mirlanishi va yangidan qurilishi tashkil qilinib, nazoratsiz hayvonlarni tutish va ularni sanitariya talablari asosida yo'q qilish, qabristonlar hududlarini obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari olib borilmoqda.
Boshqarmada jami 180 nafar ishchi xodimlar mavjud bo'lib, mazkur vazifalar ularning mashaqqatli mehnatlari evaziga amalga oshirilmoqda. Hozirda tuman obodonlashtirish boshqarmasi eng ulug' va eng aziz bayram mustaqilligimizning 30 yilligini munosib nishonlash maqsadida hududlarni bayramga tayyorlash ishlarini olib bormoqda. Shuningdek, boshqarma tomonidan Qipchoq yo'li bo'yidagi ariqlarni, Islomobod ko'chasida yo'l bo'yida joylashgan piyodalar yo'lakchasi atrofini tozalash, Buyuk Turon ko'chasidagi qurigan daraxt ko'chatlarini kesish, Xolimbek ovuli hududidagi Yangiberdi Xo'ja va To'lqin ovulidagi Xo'ja bobo qabristonlarini o'rab turgan to'siq devorlarni ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga joriy yilda obod qishloq va obod mahalla davlat dasturiga kiritilgan Jumurtov shaharchasi va Xitoy ovuli hududlaridagi ichki ko'cha yo'llarini ta'mirlash ishlari tashkil etilib, aholi tomorqalariga oqar suv yetkazib berish maqsadida ariq qazish ishlari amalga oshirilmoqda. Qolaversa, hududlardagi ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan oilalarning turar joylarini ham ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Ta'kidlash kerakki, tozalik, orastalik bizning qon-qonimizga singib ketgan ota-bobolarimizdan meros bo'lib qolgan ezgu qadriyatlardan biridir. Mahallamiz, ko'chalarimiz, yurtimiz obodligi, farovonligiga har birimiz mas'ul ekanligimizni inobatga olgan holda obodonlashtirish va tozalik har kunlik hayotiy ehtiyojimizga aylanishi lozim. Ushbu xayrli va ezgu ishlar aslo mavsum tanlamaydi. Zero saranjom sarishtali joyda qutbaraka bo'ladi.